Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan usta Sherali. Do'stlar, bu ishimizni boshlanganda video roligini YouTube kanalimizga qo'ygandim. Bugun ancha joylari bitib qolgan, sizlarga tunika fonda eng asosan qayerlarga e'tibor berish kerakligi haqida bo'ladi bu videomiz. Tunikamizning qalinligini aytib o'taman. Tunikamizning qalinligi 0.35 TMZ tunikamizdan qilinib turgan ishimiz. Do'stlar, tunikamiz narxi, ya'ni 35 lik tunikamiz narxi 115 ming so'mdan. Bu ishimiz bitgandan keyin bitta chiroyli video qilib kanalimizga qo'yaman, ko'rib olishlar mumkin bo'ladi. Hozir esa eng asosan qayerlarga e'tibor berish kerakligi haqida gaplashamiz do'stlar. Do'stlar, tunikamiz oq rangli tunikadan, ya'ni Gohan Sweet tuniki, tunika fonda eng asosiy e'tibor beradigan joy mana shunaqa burchaklari bo'ladi. Ya'ni palasalari bir-biriga to'g'ri kelish kerak bo'ladi. Tashqi burchakni ko'rib turibsiz hozirgi holatda. Burchagi ham juda bir chiroyli holatda keltirilgan. Va mana bu yerda ichki burchak, ham palasalari keltirilib, bu tarafga tekis terilgan. Agar do'stlar, faqatgina oq tunikadan qilsalar, mana shunaqa tekis qilib qilish uchun Toshkentni tunikasini maslahat beraman. Tamaza tunikani mana bu yerdagi darvozaxonamiz, darvozaxonamizda ham ish jarayoni ketyapti do'stlar. Do'stlar, darvozaxona va tashqari kazoruklar bo'lgandan keyin chiroyli video qilib kanalimizga qo'yaman do'stlar. Do'stlar, ishlarimiz yoqib turgan bo'lsa bitta-bitta like bosib, kommentariyada o'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Tunika fonga murojaat bo'lsa, ekranlardagi raqamlarga telefon qilib, o'zingizlarni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Agar videoni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying, chunki bundan ham chiroyli, bundan ham yaxshi ishlarimiz hali oldinda. O'sha video roliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishingizni so'raymiz. Sizlar bilan usta Sherali bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.